e'tibor qiladigan narsa yuqorida aytganimizdek qanday kitob o'qishni o'rganish doim shuni bilinglar. Xudo xolasa ilm o'qiysizlar inshaalloh ko'p kitob ko'rasizlar hali. O'shanda yodlovchi bo'ling, fikrlovchi bo'ling, faqat yodlovchi emas. Shuning uchun doim biz aytamiz, qoida qilib olganmiz, ilm mohiyatlarini, ilm ma'lumotlarni takrorlash emas, tashish emas, mohiyatlarni anglashdir. Ta'limdan maqsad mohiyatlarni tanishtirish emas, faqat mohiyatlarni topishni o'rgatishdir. Tushundingizmi? Ilmdan murod nima? Ilm ma'lumotlarni tashish emas yoki takrorlash emas, balki mohiyatlarni anglash. Ta'lim mohiyatlarni tanishtirish emas, faqat mohiyatlarni topishni o'rgatish. Tushundingizmi? Mana shuni yaxshilab yozib olib, yodlab olinglar, shunga doim amal qilinglar. Bu o'ta muhim qoida. Afsuski, juda ko'p ta'lim muassasalarida, xususan bizi diniy ta'lim sohasida yo'qotilgan sifat ilm ma'lumotlarni tashish va takrorlash emas, balki mohiyatlarni anglashdir. Misol aytaman sizlarga hozir. Ta'limdan murod mohiyatlarni tanishtirish emas, faqat balki mohiyatlarni topishni o'rgatishdir. Haqiqatlarni topish va isbotlashni o'rgatishdir. Misol aytaman. Bir domlani masalan men misol qilib oladigan bo'lsam, o'zimizdan masalan, o'zimizning atrofimizdagi kishilardan 30 yildan beri sunnatga chaqiradi. Sunnatga amal qilaylik, sunnatga amal qilaylik, sunnatga amal qilaylik, men sunnatga amal qilaman. Olib kelib so'rang, sunnat nima deb. Ta'rifini ayta olmaydi. Taqsimini ayta olmaydi. Sunnat qanaqa turlarga bo'linadi? Qaysi ilmlarda qanday tushuniladi? Sunnat ahli hadisning nazarida nima? Fiqh ahlining nazarida nima? Usuliylarning ta'rifida nima u? Tasavvufda nima? Bilmaydi. Usuliylar nazarida nechiga bo'linadi? Qaysi taqsimlarga bo'linadi? Va qaysi birlariga amal vojib? Qaysi birlariga lozim emas? Bilmaydi. Sunnat, sunnat deydi. Yana muqobilda bid'atni ham gapiradi. Bid'atchilar, ahli bid'atlar, bid'atga qarshi turish kerak, bid'atga qarshiman deydi. Bid'at nima deying? Ta'rifini aytib bera olmaydi. Nima u bid'at? O'zining nazarida dinga xilof deb o'ylagan narsasini bid'at deydi. Lekin o'sha aytayotganlarning hammasi bid'atmi? Yo'nki u qilayotganlarning ishlarining orasida bid'at bordir, balki o'z bilmayotgandir. Bid'atning mohiyatini bilmagani uchun 20 yil bid'atdan qaytaradi, lekin nimadan qaytarayotganini aniq o'zi ham bilmaydi. Bid'at deb o'ylagan ba'zi ishlardan qaytaradi, ammo mutlaq bid'atni tanishtirib bera olmaydi sizga. Bid'at ahli bid'atlar, palonchilar, o'shuning uchun bir-biri bilan urushadigan, bo'linib olgan o'sha ba'zi bir musulmon toifachalar unisi bunisini bid'atchi deydi, bunisi unisini bid'atchi deyaveradi. Haligi ikkinchi tomon ham u ham ikkiga bo'linib yana bir-birini bid'atchi deydi. Lekin olib kelib so'rang bid'at nima deb. Aniq ta'rifini aytib bera olmaydi. Bid'atning mohiyatini tushuntirib bera olmaydi. U hali mohiyati aniq emas. Palonchidagi bitta ishni bid'at deb olganda tepasiga bid'atga doir ahkomlarni qurgan. Bid'atni inkor qilish kerak. Bid'at ahli bilan ko'rishib bo'lmaydi. Yuziga bir marta kulib qarasa 30 yil do'zaxda azoblanadi. Quda tutib bo'lmaydi, gaplashib bo'lmaydi. U qilish kerak, bu qilish kerak, hajr qilish kerak, orani buzish kerak, gaplashmaslik kerak degan qoidalar uni tepasiga u bilan birga yurgan ham bid'atchi deb undan ham voz kechish kabi qoidalarni quradi. Uni so'zini eshitib bo'lmaydi, gapiga quloq solib bo'lmaydi bid'atchini. Ketdi qoidalar. Nimalar? Ahkomlar. Hali bid'atni o'zini aniq emas. Bid'atga doir ahkomlarni tatbiq qilayotgan bo'ladi. Bu hozirgi kunda musulmonlarning orasida, xususan bizning jamiyatimizda ham o'ta katta ofat bo'lib turgan narsa. O'shaning uchun biz nima deymiz? Biz har bir kalimani mohiyatini, haqiqatini bilib o'qish kerak. Ulamolar nima maqsadda aytgan bo'ldi? Nima demoqchi? Qaysi ta'rifga binoan aytgan? Tasavvuf ahli bir gapni aytib, bu sunnatdir desa, fuqaho chiqib sunnat emas deydi. Siz qaysi fanni kitobini o'qiyapsiz? Bilishingiz kerak. Tasavvuf ulamosining kitobini o'qiyotgan bo'lsangiz, u sunnat degan narsani siz mutlaq sunnat deya olmaysiz. Fiqh fuqahoning nazarida, usuliy nazarda sunnat emasligi mumkin. Sirat kitobini o'qiyapsiz yoki hadis kitobini o'qiyapsiz. Bid'at tur degan so'z keldi. Shu narsa bid'atmi? Qarashingiz kerak boshqa fanlarga ham. Haligi bid'atga doir ahkomlar, sunnatga doir ahkomlar
tasavvufni istilohidagi sunnat yoyinki siyret ahlini sünnet, ıstılahıdaki sünnet ve bid'at üstüye kurulmaydı. Usulü'nün nazizdeki sünnet üstüye kuruladı ahkamlar. Siz tasavvuf ahlinin nazizdeki sünnet üstüye alıp tepesine ahkam kuruyken olasınız. Onun tepesine ahkamlar kurulmaydı. Gördünüz mü? Neticede 20 yıl sünnetke çakırasınız. 30 yıl bid'atten kaytarasınız. Halı o yüzde bid'at türken olasınız. Halı sizde sünnetler terk buluyken olasınız. Siz halı bid'at meslerse bilen şuğurlayınken adamın bid'at kılıyıp deyip ondan oranı üzüp günahkar buluyken bulasın. Bir adam ki bu adam sünnetke muvafık deyip ne doğru bir haberiyken bulasın. Sünnet tarifini yakışı bilmeniz için. Şunun için biz daima itibar kılamız ki kitap okuyende, hadis okuyende, ayet okuyende, hatta ulamalarının kitaplarını okuyende şunu okuş gerek, şunu diye anlayıp okuş gerek ki bu kişi kaysı fenden durup yapıyor. Kaysı atamadan Ataman nazarda tutup bu yerde bu kişi. Bu gapni aytishdan bo'ladimi? Falon joyda bunga teskari gap bor, qanday ikkinchisini muvofiqlashtiramiz. Va hokazo deb tahlil qilib o'qish kerak, shunga qarab fahmlash kerak, keyin tatbiq qilish kerak. O'shuning uchun ham Salim ham salafga ergashyapman deydi, Karim ham salafga ergashyapman deydi. Ikkovsi ham bir-biriga dushman keyin. U ham salafga ergashyapman deydi, bu ham salafga ergashyapman deydi. Qayerdadir xato bor. Bu vaz bilan o'nglanmaydi. Bu ta'lim bilan ongni fikrni to'g'rilash bilan ma'lumotlarni to'g'rilash bilan asliga qaytarish bilangina o'nglanadi. Bu gaplarni yaxshi tushunib olinglar. Har qanday kitob o'qiganda, har qanday suhbat eshitganda, har qanday so'zni eshitganda mana shunday mezon bilan, me'yor bilan qabul qilishni bilishimiz kerak. O'shaning uchun bizning gapimiz biroz darsda cho'zilib ketadi. Biroz cho'zilishining boisi muallifni maqsadini ochib berish. Endi bu muallif İmom Ahmadni ham davrlari biz aytganmiz 241-yil vafot etganmidilar, 263-yil vafot etganmidilar, xullas 243 vafot etganlar. Bu bularni davrida bu kishilar ilmiy doirada yurgan. Qisqa so'zlar bilan odamlar tushunavergan. Bid'atchiga qaramagin desa, bid'at nimaligini bilgan ular. Biz hozir bilmaymiz, biz bid'at ta'riflab berishimiz kerak. Sunnatni mahkam tut deb ketavergan. Biz sunnatni ta'riflab berishimiz kerak. Taqvoni ushla, balki varani ushlagin desa, biz taqvo deganda palonchi taqvodor deymiz. Taqvoni bilmasa o'zi nimaligini hali. Taqvodor degan odamdan so'rang, palonchi taqvodor degan odamdan, xohlagan odamingizdan. Taqvo nima deb so'rang, ta'rifini aytib berolmaydi. Yaxshi amal, yaxshilik, dinga amal qilish, yo'q, dinga amal qilishdan farqi bor taqvo. Nima u? Umuman amal qilish emas. Amal qilishdagi maxsus bir sifat u. Nima u? Aytib berolmaydi hech kim. So'rang, palonchi taqvodor degan odamni xohlaganingizni olib kelib so'rang. Taqvo nima deng? Aytib berolmaydi. Illo nodir odamlar aytishi mumkin. Falonchi taqvosiz ekan deydi. Nima u taqvo deng? Bilmaydi. Vara bor taqvodan boshqa narsa. Nima u? Vara. Taqvoli bo'laylik. Vara taqvo kerak. Allohdan qo'rqish kerak deydi. Nima u taqvo? Bilmaydi. 40 yil taqvoga chaqiradi keyin. Taqvo nimaligini o'zi bilmaydi. Bunaqada 2 asrda ham odamlarning ilmi o'smaydi. Har bir so'zni mohiyatini, aslini ishlatgan tomon nima maqsadda ishlatganini bilmay turib tushunib bo'lmaydi. Qur'on Karim taqvoga buyurganmi? Nimani nazarda tutgan? O'shini bilib olish kerak, keyin Qur'on Karimning taqvo degan oyatini keyin sharhlash kerak. Payg'ambarimiz sunnatini mahkam tuting dedilarmi? Alayhi salatu vasallam Rasululloh sunnatni mahkam tut dedilar. Sunnat deb baqirishni o'rniga sunnat nimaligini bilib olish kerak oldin. Fuqahon nazarda sunnat nima? Yuqorida aytgan ahli hadis nazarda nima? Rasulullohning nazarida nima? Fuqahon nazdidagi emas u. Bilish kerak u. Bo'lmasa siz sunnatga chaqirganingiz bekor. Mavhum narsaga, mujmal narsaga chaqirayotgan bo'lasiz. O'zi ham tushunmayotgan. Bizi biroz so'zimiz cho'zilishining boisi mana shu narsa ta'sir. Kitobni shuning uchun sharhini eshitayotganda erinmasdan o'sha har bir so'zni o'tkizib yormasdan tushunishga, eshitishga harakat qilishimiz kerak. Shunda inshaalloh birinchisida bo'lmasa keyingisida, undan bo'lmasa undan keyingisida tushunib yetamiz. Tushunib yetdim degan taqdirda ham kishi mohiyati uni qalbiga singib miyasida uni tasavvuri to'la hosil bo'lishi uchun vaqt kerak bo'ladi. Sizga oddiy misol otang senga mehribon degan gapni aytadi onangiz yoki onangiz onang senga mehribon deydi otangiz. Tushunmaysiz. Birdaniga. Mehrni birinchi marta eshitgan paytingizda o'ylangda tushunmaysiz. Yaxshilik deb o'ylaysiz xolos. Onangizni sizga mehribonligini anglashingizga ancha vaqt ketadi keyin. Qachonki anglaganingizda balki bir necha yil ketadi.
Endi bildim onam menga mehribon ekan, mehribon bo'lgan ekan deysiz. O'tib ketgan bo'ladi u. Inson ba'zida ba'zi ko'p narsani tushunganman deb o'yladi. Mohiyatiga yetishiga ancha vaqt kerak bo'ladi. Mohiyatini ta'rifini aytgan taqdirda ham uni haqiqiy qalban idrok qilib, aqliga singishiga yana vaqt kerak bo'ladi. Lekin yo'l shu. Har bir so'zni to'g'ri va aniq bilib borish. Tushunarlimi siz fizikani o'qiyotgan bo'lsangiz, Einsteinning kitobini o'qisangiz yoki bir Newtonning kitobini o'qisangiz yoki bir fizik olimi kitobini o'qisangiz, Stevenga o'xshagan. U siz tushunishingiz kerak uni lug'atini. Nima deyapti u? Navoiyni o'qisangiz, Navoiyni tushunishingiz kerak. 50 yil Navoiy shunosida qiyin odamlar bor. Navoiyni bitta baytini ham tushungan emas. Maqsadini tushungan emas. Navoiy to'g'risida kitob yozganlar bor. Navoiyni tushungan emas. Akademik bo'lib, oylik olib, o'shundan katta unvonlar olgan, oila boqqanlar bor. Tushungan emas Navoiy. Va bu holat hamma sohamizda bor. Buni biz to'g'rilashimiz kerak. Kitobni ana shu maqsadda, ana shu manhajda o'qishimiz kerak. Tushunarlimi? Shuning uchun biroz cho'zilib qolsa, aybga buyurmaysizlar, tasdiq.